Savol. İslomda inson a'zosini asl holatdan o'zgartirish mumkin emas deyilgan. Masalan, qosh terish. Lekin sochni xina bilan bo'yash mumkinmi? Bunda ham soch asl rangidan boshqa rangga kiradi-ku. Shuningdek, bugungi kunda urf bo'lgan rangli ko'z linzalarini taqishga islom ulamolari qanday qaraydilar? Albatta, inson a'zosini o'zgartirish ma'nosi, demak, Alloh xalq qilgan narsani boshqachaga aylantirishga urinish bo'lganligidan man qilingan, menga misol mana qosh terishni aytilyapti. Lekin hinna qo'yish sochga yoki soqolga erkaklar hinna surtishlari bu Alloh yaratgan narsani o'zgartirish emas, balki soch soqollarni parvarishlash, ularni holatini yaxshilash uchun xizmat qiladigan, xushbo'y qiladigan narsa sifatida qabul qilingan. Buni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari qilganlar, sahobalar qilgan. Ana buni unaqa gunoh ish deb bo'lmaydi, balki kezi kelganda sunnatga amal qilish deyish bo'ladi. Bugungi kunda urf bo'lib ranglik ko'z linzasini ko'ziga yopishtirib yurishga qanday qaraladi deganda buni nima foydasi bor? Ko'zni bugungi kunda zararini demak ko'zga ko'rsatib qo'ymasa ham bora-bora bu narsa zarar qilish ehtimoli bor. Undan keyin buni qandaydir nima maqsadda qilinyapti uni? O'sha ko'ziga rangli linza qo'yganlar ko'chadagi nomahramlarga chiroyli ko'rinish uchun qilishyaptimi? Mana bu taraflari hammasi bu narsani joiz emasligiga, behuda urinish ekanligiga dalil bo'ladi. Bundan uzoq bo'lish kerak.